Do'stlar, 28 dekabr 2025 yildan 2026 yilga o'tadigan kunlar, oyni oxiri. Belgiyadaman, Belgiyada. Belgiya deyapman, Gollandiyadaman. Gollandiya bilan Belgiya qo'shnida bular. Gollandiyadaman, Gollandiyada. Ana Gullit varataris bor-u. O'shani eslayman ko'proq. Gollandiyada. Niderlandiya deydi ikkinchi otini. Mana ko'chasini oti. Ana ko'rdinglar? Shundan mana bu manman. Endi shunaqa chiroyli tabiat endi. Shunaqa ko'rkam dekabr oylarida shunaqa ko'm-ko'k bo'ladimi? Endi dengizda qaranglar-da, dengizmi bu, okeanmi bu? Havosi shunaqa go'zal, ham shunaqa toza. Вообще. Anu baliq televizordan ko'rardim faqat. Buni qaranglar. Ana. Qoyilmi? Telefon ham operativniy telefonlarda. Dengiz. Ana kemalar uzoqda. Ko'ryapsizlarmi? Yaqin qilib ol. Ana. Kema. Bu qushni qaranglar. Baliqxo'r qush. Ana. O'tga hayronmisizlar? O'tga. Ko'm-ko'k o't. Yaxshilikda uchrashaylik do'stlar.